amalimiz bilan jannatga kirolmaymiz namozimiz nazr niyozimiz ro'zamiz bilan jannatga kirolmaymiz payg'ambar alayhissalom bu gapni aytayotganlarida sizning ham amalingiz yetmaydimi ya rasululloh deganlarida mening ham amalim yetmaydi deganlar illa robbim meni o'zini rahmati bilan o'rab oladi so'ngra jannatga kiritadi hammamizni ham unda amallar nima uchun kerak desangiz amallar jannatdagi darajangizni oshirish uchun kerak bo'ladi jannatga allohning fazli bilan kirasiz allohning rahmati bilan kirasiz jannatning ichida darajangiz de bu dunyodagi amalingizga qarab ko'tariladi qaysi jannatga tushishingiz ulamolar nima deydi ularning gaplarini eshiting ikki jannat orasidagi masofa shunday bo'ladiki siz osmonga qarab kechasi yulduzni qanday ko'rasiz birinchi jannat ahli ikkinchi jannat ahlini biz yulduzni ko'rgandek ko'rar ekan birodarlar shuning uchun haligi sahoba nima uchun yig'layapsiz deb so'radilar ya rasululloh siz jannatga cenneti kirsangiz jannatning eng yuqorisida turasiz men gunohlarim o'zimga ma'lum bir bandaman robbim menga marhamat ko'rsa jannatning eng pastiga tushaman tushsam agar sizni qanday ko'raman ko'rolmayman deb yig'layapman deydilar ana yani shunda alloh taolo oyatlar nozil qiladi allohga iymon keltirib amal solihlarni qilgan bandalar payg'ambarlar bilan siddiqlar bilan shahidlar bilan barobar turadi deyildi payg'ambar alayhissalomni ko'rib turadi ana bizga allohning marhamati endi faraz qiling birodarlar robbil alam bizga marhamat ko'rsatdi biz chunki iymon keltirgan edik solih amallarni qilgan edik o'zi asli birinchi jannatga ham arzimas edik ammo alloh taolo bizga fazil ko'rsatdida bizni payg'ambarlar yashayotgan jannatga chiqardi siz jannatga tushdingiz jannatga ilk tushgan kuningiz haqida gaplashamiz faraz qiling birodarlar qanday go'zal bu faraz shunday bir go'zal tasavvur qilingki ko'zingizni <coughs> xohlang yumng yuming xohlang yummang ammo o'zingizni jannatga o'sha jannatga tushganday qaraz qiling birinchi jannatga emas payg'ambarimiz bo'ladigan jannatul firdavsga eng oliy jannatga tushganday tasavvur qiling jannatdagi ilk lahzalaringiz haqida o'ylang juda yam hayratlangan bo'lasiz nimadan hayratlanyapsiz a valimara val xiyam vazahabvauu anhorlar daryolarni ko'rib hayratlanasiz qasrlarni ko'rib hayratlanasiz jannatning eng pastiga tushgan jannat ahliga dunyoni tengligicha makon beriladi va hatto o'shani o'n karrasi qilib beriladi deyiladi hadislarda jannatning eng pastiga tushgan jannat ahliga dunyo o'n karra ziyodasidan joy berilar ekan jannatdan endi yuqorisini tasavvur qilaverasiz qasrlar haymalar mevalar pishib yotibdi qasrlar oltin dur gavhar lu'liu marjonlardan bo'lgan tagida anhorlar oqib turibdi tepasida meva turlicha pishibyotibdi bitta mevasini uzsangiz o'rnidan ikkita tushib qoladi mevani uzish uchun narvon qo'yishni işte hojati yo'q o'tirgan joyingizda qo'l uzatsangiz meva o'zi egilib turadi daryoni qarang daryo chuqur daryo emas birodarlar sayoz daryo chuqur daryo bo'lsa cho'kib ketish xavfi bo'ladi jannatda xavf bo'lmaydi soylar bo'ladi chiroyli soylar daraxtlarni tagidan oqadigan bu bizning tasavvurimiz ammo jannat bizning tasavvurimizdan oliy joy birodarlar ana shularni ko'rib hayratlanib turganingizda quvonchingiz birdan nihoyatda ko'payib ketadi chunki siz bir necha yillar avval sizni tark qilgan ota onangizni ko'ryapsiz ha birodarlar sog'ingan otamizni onamizni ko'ryapmiz ammo ular yosh suratda kelyapti bilyapmiz otamiz onamiz o' o'ttiz uch yoshda kelyapti otamiz onalarimiz o'n, on sakkiz yoshda kelyaptilar ammo onalarimiz ular yosh suratda kelishadi lekin o'sha ota onaga bo'lgan muhabbat mehr zavqi shavqi jannatda ziyoda qilib beriladi farzandi yoshligida vafot qilib ketganlar o'sha farzandlarini ko'radilar jannatning g'ilmonlari bo'lib xodimlari bo'lib kelinglar xush kelibsizlar deb o'sha farzandlar kutib oladi ota onani o'sha jannatda shayxlar yosh bo'lib keladi bemorlar sog'ayib keladi nuqsoni bor nogiron bo'lganlar butun bo'lib keladi jannatga birodarlar kampirlar girkillagan o'n sakkiz yoshli qiz bo'lib keladi ulardan tashqari g'urlarni aytmaysizmi har bir jannat ahliga alloh taolo yetmish ikkita ayol beradi dedi ikkitasi bu dunyo ayollaridan yetmishtasi xurayinlardan deyildi so'ngra qarasangiz nur taratib payg'ambarlar o'tib ketmoqdalar atroflarida sahobalar to'da to'da bo'lishib jamoa jamoa bo'lib iforlarni taratib nur taratib saho parisha payg'ambarlar sahobalar qarshilarida o'tib ketmoqdalar shunda biz bu ummatning ulamolarini ko'ramiz imomil buxoriylarni ko'rasiz hadis rivoyat qilib turgan bo'ladi imom termiziylar shamolii muhammadha o'qib turgan bo'ladilar ramazon butiyni ko'ramiz mashhur qizil sallalarda o'ttiz uch yoshlarida xutba qilib turgan bo'ladilar muhammad ali assobuniyni ko'ramiz sevikli hazratimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusufni ko'ramiz birodarlar naron holda va'z qilayotgan bo'ladilar jannat ahliga ajabmas butun o'zbek xalqidan o'zbek zamon zabonidan jannatga tushganlarga vaz qilib tursalar ismoil sotto ohimni ko'ramiz mulla bozorohimni ko'ramiz o'ttiz uch yoshlarida jannat ahliga xutba qilayotgan bo'ladilar farishtalarni shu ko'zlarimiz bilan ko'ramiz bu dunyoda ko'rinmagan nurdan yaralgan farishtalar sizga mulozamat ko'rsatib turadilar birodarlar shunda shov shuv boshlanadi qaranglar abu bakr kelyaptilar deydi bir tarafdan shayx ammo o'zlari yosh ammo nuroniy abu bakr kelyaptilar yonlarida umar deyishadi hamma o'sha yoqqa qaraydi ularning xizmatlarini eslaymiz anavu daraxtning soyasida turgan xolid ibn valid emasmi deysiz shunda go'zal bir ovoz keladi hazrati dovud alayhissalomning <children to> ovozlari yangrayotgan bo'ladi o'sha mahal qur'onni bir ovoz o'qiyaptiki tilovat qilyaptiki hayron qolasiz bu xush ovoz kim kim deysiz bu qori kim bo'ladi qur'on o'qiyotgan jannatda abdulloh ibn mas'ud roziyallohu anhu bo'ladilar biz tilovatni o'sha sahobadan rivoyat qilganmiz o'sha sahobadan rivoyat qilingan tilovat bo'yicha qorilarimiz qur'on o'qiyapti shunda bilolning azoni yangrab qoladi kuya hazrati bilol allohu akbar deganda butun jannat ahli qalqib tushadi ilk yangragan bu ovoz jannatda ham azonda ilk aytayotgan ovoz sohibi bo'ladi shunda biz uhdud ashoblarini ko'ramiz uxdud hali olovlik xandaqlarga tashlanganlar tiriklay ko'milgan qizlarni jannatda yurganlarni ko'ramiz harir kiyimlarda jannat taqinchoqlarini taqib tiriklay ko'milgan qizlar jannatda yurganligini ko'rib agar tavba qilib jannatga tushgan bo'lsa ota onasini ular kechiradilar ashabul udud bir tomondan kaf egalari qitmir degan itlarni yetaklab kelayotgan bo'ladi ammo u it it suratda emas jannatning bir xushsurat jonivori bo'ladi birodarlar nima uchun qitmir jannatga kiradi it bo'lmasam ollohning iti chunki u solihlar bilan birga yurgandir birodarlar yaxshilar bilan birga yurishning fazlini qarang alloh taolo yaxshilar bilan birga bo'lgan bir itni jannatga kiritdi biz bir itchalik bo'lolmaymizmi jannatga kira olmasak allohni tanimasak peshonamizni sajdaga qo'yolmasak ashobi kahning iticha bo'lolmaymizmi birodarlar qitmircha bo'lolmaymizmi safina egalari fir'avnning iymon keltirgan ayoli osiyo onamiz bir tomondan bibi maryam ayollarga <laughs> o'rnak <laughs> bo'lib turadilar <laughs> shunda xushbo'y hid taraladi bu nima ekan deysiz fir'avnni qizini sochini taragan o'sha ayol bolalar bilan kelayotgan bo'ladi bu tarix bu qissani eshitganmisiz birodarlar fir'avnni qizini sochini taraydigan ayol bo'lgan ekan ko'p bolalik chaqalog'i ham bor ekan tarog'i tushib ketsa bismillah deb tarog'ni olibdi kuya fir'avnni qizi otamni aytyapsanmi debdi yo'q otangning ham sening ham mening ham robbimni aytyapman dedi otamga aytib beraman dedi u qiz aytsang aytaver dedi otasiga aytdi de fir'avn uni so'roq qildi sening robbing men emasmanmi dedi yo'q sening ham mening ham robbim olloh dedi u ayol shunda bir qozonni qaynatdilar yog' solib haligi ayolni bolalarini bitta bitta onaning ko'zi o'ngida yoqqa tashlayapti ona esa ayol alloh deyapti robbim deyapti navbat chaqalog'i yetib keldi eng kichigi onaning shafqati ko'p bo'ladi birodarlar chaqaloqni qo'ldan tortayotganlarida olovga tashlash uchun yoqqa qizigan yoqqa tashlash uchun ona oh ah, devordi shunda chaqaloq tilga kirdiki ey onajon sobit turing sobit turing ey ona dedi shunda sobit turdi avval chaqaloqni tashladi so'ngra ona iltimos qildi fir'avndan mening va bolalarimni suyagimizni bir matoga o'rab birga dafn qilinglar fir'avn aytganing bo'ladi dedi onani ham qozonga tashlashdi o'sha o'sha ayol va uning bolalari kelayotganda butun o'zi iforlik jannatni miskning hidi tutib ketar ekan hamma qarasa o'sha ayol bolalar bilan kelyapti shunda bilasizmi birodarlar bir tomondan iskandar zulqarnayn ikkinchi tomondan hazrati xizr qad rostlab turadilar abu hurayra roziyallohu anhu o'tirib jannat ahliga hadis rivoyatni boshlaydilar bir tomondan esa abdulloh ibn abbos qur'on tarjimoni qur'onning tafsirini boshlaydilar ibn masud bizga esa qur'onni yani tilovat qilib boshlaydilar ana shunda bilasizmi nima bo'ladi butun jannat ahli ilk kuningiz zotan o'sha işte kuni tushgansiz bu ne'matlarni hammasini ko'rib turibsiz jannatda o'lim yo'q dard yo'q qarilik yo'q xavf yo'q kasallik yo'q yomonlar yo'q hasharot yo'q birodarlar olov yo'q hech bir muammo yo'q vabo yo'q yomon narsa yo'q faqat yaxshilik qarilik yo'q hamma yosh o'lish xavfi yo'q badan yiringlamaydilar balg'am hatto sizda yo'q butun pok narsalar jannatda bo'ladi taom yeyapsiz taom ter bilan hazm bo'lib chiqib ketyapti birodarlar taom yemoqchi bo'lsangiz qushlar o'zi uchib kelib o'zlarini havola qilarekan istasangiz qush go'shti pishgan holda tilla tovoqlarni sizga taqdim qilinadi deyidi bu jannatni tariflari ammo bularning hammasidan ham ortiq narsa bor bular havola qilib bo'lingandan keyin haligi birinchi jannatga ba'zi odamlar hammadan keyin kirib kelar ekan hammadan keyin balkim oradan ming yillardan keyin ular kim desangiz ular gunohlariga yarasha do'zaxda azobni yillab yillab kuyib olib so'ngra qalbida iymoni bo'lgani uchun alloh taolo ularni do'zaxda abadiy qoldirmay jannatga olib kirgan odamlar bo'larekan yana do'stlari shafoat qilganlar bo'larkan payg'ambar alayhissalom va aziz avliyolar olimlar shafoat qilganlar bo'larkan hammadan keyin kirib kelar ekan ular hayot suvi bilan cho'miltirilganlarda butun yara chaqalari ketar ekan ammo ularning nomi qoladi jannat ahli ularni jahannamiylar deyishar ekan jahannamdan chiqib kelganlarni jahannamiylar deb bir birlariga tanish uchun aytar ekanlar alloh subhanah va taolo bizniki o'sha jahannamiylardan qilmasin lekin o'sha jahannamiy bo'lib oxirida bo'lsa ham jannatga kirish aslida katta baxtdir birodarlar endi bularning oxirida alloh subhana va taolo o'zining jamolini ochadi pardalarni ko'taradi pardalar ko'tarilganda butun jannatning noz ne'matlari jannatning shuncha ulug' narsalari birodarlarim ko'zga <közli> ko'rinmay qoladi hamma Ta alloh taoloning jamoliga mahliyo bo'lib qoladi mana shu ko'zlarimiz bilan ko'ramiz birodarlar bu dunyoda hazrati muso alayhissalom ko'rishga toqatlari yetmagandi tog'lar ko'rishga toqati yetmagan buyuk zotning go'zal jamolini jannat ahli o'z ko'zlari bilan ko'radilar va hamma Ta alloh taoloning jamoliga mahliyo bo'lib qoladi undan keyin birodarlar u hech bir xavfu xatar bizga xavf solmaydi na yahudiylarning fitna fasodlari na munofiqlarning bosh og'riqlari na bu har xil adashgan toifa bemazhablarning fitna kirdikorlari na boshqa dunyoning matolari bizga xavf solmaydi hamma robbil alaminga mahliyo bo'lib qoladi bizning ma'lumotimiz <im> mana <im> shu <im> yerda tugaydi birodarlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jannatni ta'riflar ekanlar mana shu yergacha aytib berganlar undan uyog'iga o'tmaganlar undan uyog'iga biz ham o'tolmaymiz undan uyog'i allohga havola qilinadi alloh subhana va taolo nimani ikrom qilsa u bo'ladi zero alloh Ta taoloni jamolidan ortiq ikrom bo'lmaydi birodarlar allohning jamoli ikrom qilingandan keyin jannatlar ko'zga ko'rinmay qoladi robbi alamingdan so'raylikki bizni hammamizni bugun mana shu yerda hozir bo'lganlarni uzoq yaqindan kelib tik turib bo'lsa ham quyoshda o'tirib bo'lsa ham ma'ruza eshitayotganlarni o'zining jamolga mahliyo bo'ladigan bandalari qatoridan qilsin amin ya robbal alamin mana shuni so'rayman birodarlar va aytamanki har doim solih bo'laylik solihdan ham ko'ra muslih bo'laylik birodarlar muslih bo'laylik muslih solih bilan muslihni nima farqi bor solih o'zini tanigan yaxshi odam muslih birovga yaxshilikni ulashgan odam hamma solihni yaxshi ko'radi lekin muslihni hamma yomon ko'radi chunki muslih bizni nafsimiz bilan kurashadi havoyimiz bilan kurashadi nafsi havosiga qul bo'lgan banda nafsi istab turgan narsani yeyman ichaman yuraman ko'raman deb turgan mahalda muslih keladida bizga bu harom deydi ana shunda muslihni yomon ko'ramiz hazrati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam beasadan avval qirq yoshlarigacha solih edilar makka ahli yaxshi ko'rardi hatto makkani mushriklari hatto ularning ulug'i abu jahl ham payg'ambar alayhissalomni yaxshi ko'rardi amin deyishardi omonatli muhammad deyishardi va omonatlarni u zotga qo'yardilar yosh bo'lishlariga qaramasdan tahkim ishlariga muhammad alayhissalomni tanlashardi yigirma yoshlarida ham o'ttiz yoshlarida ham payg'ambar alayhissalom makka ahliga hakam bo'lganlar ularni omonatlarini saqlab berganlar lekin qirq yoshga kirganlaridan keyin risolatni olib kelganlaridan keyin u zot muslihga aylanganlaridan keyin u zotni yaxshi ko'rgan makka ahli yomon ko'rib qoldi qarindoshlari yomonlik qila boshlashdi sohir deyishdi sehrgar majnun deyishdi kazzob deyishdi abtar deyishdi nimalar deyishmadi ayblari nima edi rasulullohni yaxshilik ilinganlarimidi to'g'ri yashanglar deganlarimidi bir ollohga sajda qilinglar deganlarimidi ha ana shuning uchun payg'ambar alayhissalomga dushmanlik qildilar jonlariga siyfas qildilar aziz vatanlarini tashlab madinaga ko'chib ketishlariga kut majbur qildilar lekin alloh taologa mingta solihdan bitta muslih mahbub deydi ahli ilm chunki solih o'zini himoya qiladi lekin muslih bilan alloh taolo butun boshli ummatni isloh qilib qo'yadi alloh taolo hud surasida deydiki alloh taolo ahli islohotchi bo'lgan shaharlarni zulm ila halok qilmas deydi va ahluha muslihun degan uning ahli islohotchi shaharni halok qilmas birodarlar umid <laughs> qilamizki alloh subhanahu va taolo bu diyor ahlini sizu bizni hammamizni o'zbekistonimizni butun millatimizni musulmon millatini ummatini ahli muslihlardan qilsin ahli muslih bo'lganimiz uchun kelib turibmiz